Assalomu alaykum Ixlosket YouTube kanalimizning hurmatli tomoshabinlari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda ko'rib turganlaringdek uyimizda bitgandan keyin shu pol qismiga qanaqangi mahsulotdan qilsa arzon tushadi, chidamligi qanaqa bo'ladi, shunga qiziqib yurgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, shu ikkita xonamizga shu ko'rib turgan mahsulotlaringdan ustagalarimiz qilib berishgan ekan, shu mahsulotimiz haqida batafsil ma'lumotlarni beramiz. Shu xonamizga qancha ketgan, usta xizmati necha pul bo'lgan, qo'limizdan kelgancha to'liq ma'lumotini berishga harakat qilamiz. Bu mahsulot kimlar uchundir yangilik, kimlar uchundir bu narsa oldin balki foydalangan bo'lishi mumkin, lekin juda ko'pchilik aynan shu narsani polga ham ishlatsa bo'lishini bilmaydiganlar ko'p bo'lsa kerak. Meni tushunishim bo'yicha, agar bilganlar bo'lsa, oldin bu narsani qilib ko'rib, foyda va ziyonlarini ko'rgan insonlar bo'ladigan bo'lsa, videoni ko'rib turganlar orasida kommentariyaga fikrlaringni yozib qo'ysalaring, u narsalardan foydali bo'lib qoladi. Kanalimizga yangi bo'lib kuzatib turgan mehmonlarimiz bo'lsa, ekranlaringning o'ng taraf pastki qismida podpisatsiya yoki obuna bo'lish tugmasi bor. Shuni bosib, bittadan shu like tugmasini bosib qo'ysalaring, shu videomiz kengroq tarqalishiga sababchi bo'lgan bo'lasizlar. Biz bundan xursand bo'lamiz. Endi bu mahsulotimizni ma'lumotini berishni boshlaydigan bo'lsak, ikkita xonamizga qilib berishgan. Ustalarimiz ikkita xonamizni chiroyli qilib berishibdi. Bittasining razmeri 6 metrga 3.60, bittasining razmeri 5 metrga 4 metrli razmerda bo'lgan. Endi bu ko'rib turganlaring o'sha laminat hisoblanadi. Bu narsa 0.5 ligi, buni 0.8 ligi ham bor ekan. Bu uyga o'sha uyda egalari 0.5 likdan qilgizishibdi, tagiga folgalarni ham yozishib borgan. Endi bu mahsulotimizda razmeri bitta butuni eni 183, bo'yi 275 bo'lar ekan. Xullas 5 kvadrat bo'lar ekan. Shuni bir donasi 165 ming, 168 ming atrofida bo'lar ekan. Endi hamma joylarda har xil narxda sotilar ekan. Ushbu mahsulotlaringda xohlagan ranglaringdagisi bor. Shu devorlaringga moslab ranglarini tanlab olsalaring bo'laverar ekan. Buni matvisi bo'lar ekan, glansiviy bo'lar ekan. Bunisi glansiviy ekan, endi matvisi yaxshiroq ekan. Sababi glansiviyda o'sha ozgina artib nima qilinsa ham chiziqlari bilinib qolar ekan. Ko'rib turgan bo'lsalar, uncha-muncha chiziqlari bilinib turibdi. Hali to'g'ri, lekin gilamni ustiga gilam yozilsa tagida qolib ketadigan narsa-yu, lekin shuni ham hisobini olib qo'ysalar yaxshi bo'ladi. Xullas, matvisi menimcha foydaliroq bo'ladi. Narxi ikkovniki ham menimcha teng bo'lsa kerak. Bir donasi 165 ming so'm bo'lgan. Shu ko'rib turgan 6 metrga 4 metrli xonalar 24 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, bittasi 5 kvadrat, o'zlaring hisobini qilaverasizlar. Mana hop. Xullas 5 ta ketgan, mana bitta, ikkita, 3 ta, 4 ta, 5 ta bu xonaga ketgan. Narigisiga endi 4 ta emas, 3,5 ta atrofida ketgan. Hozir mana buni ham bitta ko'rsatib qo'y. Mana bitta, ikkita, 3 ta, 4 ta bo'ladigan bo'lsa, butun emas endi ular. Xullas 3,5 ta ketgan, 4 taga yaqinroq. Endi bularni ustalarning xizmati qoqib berish narxi 1 kvadratini 25 mingdan qoqib berishibdi. Shu xonamizga. Xullas hamma rasxoti 2.600 mingga, shu xonamiz usta xizmati ham shu qilingan mahsulotlari chekkadagi pulnichislari bilan birgalikda hammasi bo'lib 2.600 ming so'mga bitibdi. Bu xona ham, u xona ham. Menimcha taxtadan ancha arzon tushadi. Buni endi o'sha chiroyli qilib ankillab qotirsa bo'laverar ekan. Buni masalan mana shunaqa choklari mana shunday ko'rinishda bo'lar ekan. Nima deb o'ylaysizlar, o'zi bu narsa oldin foydalanib ko'rganlar bo'lsa, foyda va ziyonlari qanaqa bo'ladi? Taxta arzon tushadimi yoki shu taxta qilingan yaxshimi yoki bundan yana boshqachalari bormi? Hali parket bol deyshadi. O'sha narsa bundan qimmatroq tushar ekan. Sababi uni kvadraticha qimmatroq, xizmati ham qimmatroq bo'lar ekan. Uni keyin qalinlik masalasi ham bularga o'xshab qalin bo'lmas ekan xullas. Endi bu mahsulotni qaydan topamiz deydigan insonlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha hamma juda ko'p shunaqa narsalar, qurilish mahsulotlarini sotadigan joylarda bu narsalar topsalaring bo'laverar ekan. Asosiy optim sotiladigan insonlar bo'ladigan bo'lsa, bizga aloqaga chiqsalaring chiroyli qilib reklamasini ham qilib beraveramiz. Mana bu devorga ko'rib turgan mabodo kimlar uchun foydali bo'lib qolishi mumkin. Aboylarda ham bir rulonni o'sha aksiyadagi narxda o'sha Farg'ona shahridagi do'kondan olib kelishgan ekan, 100 ming so'mdan olib kelishgan ekan. Mana shu xonamizga 6 ta, ya'ni 600 ming so'mlik aboy ketgan ekan. Endi aboyda ketishini o'zi usta xizmatlaridan tashqari, agar kimga kerak bo'lsa, uni ham lokatsalari bor ekan, tashlab berishaverar ekan. Xullas, videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Asosiy ma'lumotlarni aytdik. Razmeri
183 ga 275, donasi bitta butuni 165 ming so'm bo'lar ekan. O'sha bitta 5 kvadratlisi 165 ming so'm. Ustalarning xizmati endi bu joyga 25 ming so'mdan qotirib berishdi. Bu manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanida bo'lyapti akalar. Endi sira taraflarda usta xizmatlari har xil bo'lishi mumkin. Bu mahsulot ham har xil narxda do'konlarda O'zbekistonda 5 ming 10 ming razisa qilishi mumkin. Bu endi shu Dubayda Bog'dod atrofidagi narxlari bo'lar ekan. Xullas, videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, fikrlaringizni kommentariyaga yozish va eng asosiysi like bosish eslangdan chiqmasin.